Do'stlar, mana tank skuter. Mana bunaqa qutichalari bilan Kavola firmadan hali yangi ekan. Bu o'zimni bir tanishim edi. Mana yurgani 3207 kilometr, halol o'ziniki. Hozir просто chang-pang bo'lib yo'lga to'xtatib bir video qilib yuboring dedilar. Просто yuvilgan yo'q, mana ballonlari yangi. Hujjatlari hammasi joyiga, va счёт справка ga kim boyagi nomer olaman desa, magazindan o'shani nomiga anaqa qilasiz, borasiz, nomer olib haydab yuraverasiz. Hech qanaqa muammo yo'q. Mana ballonlari, puli 9 million, ozgina o'tib beriladigan joyi bor deyaptilar. Telefonlashib nomerini qoldiraman, ba'zan o'zlaringiz kelishib haydab ko'rib olib ketaverasiz. Manzil Samarqand viloyati, Kattaqo'rg'on shahar. Faqat naqd pulga sotiladi, og'aynilar. Hamma narsasi ishlaydi. Yangi skuter. Bir zavod qilib, bir anaqa qiling-da bir. Kolonkalari ham, analari ham bor, ha? Bor. Ha. Shu do'stlar, kelasiz, ko'rasiz, egasi bilan haydab ko'rib olib ketaverasiz. Hech qanaqa muammosi yo'q deyaptilar. Shu hamma taqir-tuqir ishlaydi, para, mara. Shu do'stlar, iltimos olayotgan bo'lsanglar, maslahatlashib ko'rib telefon qilib olib ketaverasizlar. Bu nechinchisi bu? Oxirgisidan shu Pro 3mi, nechi deydi, shu o'sha ana. Shu o'sha oxirgisi ekan.